Yillar davomida almashtirilmagan, ma'nan eskirgan yondirgichlar ko'zga tashlanmas xavf va xarajat manbai. Bunda yondirgichlar gazni ko'p sarflaydi. Demak, oylik to'lovi ham shunga yarasha ortib boradi va oilaviy byudjetga katta zarar yetkazadi. Yana ham achinarlisi, eski gaz uskunalari is gazdan zaharlanish, havo-gaz aralashmasining chaqnashi va yong'in kabi favqulodda vaziyatlarni yuzaga keltirishi mumkin. Bu kabi holatlarni oldini olish uchun tejamkor, sertifikatga ega isitish uskunalaridan foydalaning. Gaz uskunalari va isitish moslamalarini o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazing. Gazda ishlovchi jihozlarni nazoratsiz qoldirmang. Mutaxassislar tomonidan berilayotgan tavsiyalarga rioya qiling. Bu orqali nafaqat mablag'ingizni tejaysiz, balki o'zingiz va yaqinlaringiz xavfsizligini ham ta'minlaysiz.